Badi jamoalar, sahnadagi toshkentlik qizlar, atrofdagi jamoa. Surxondaryoga Milliy akademiya teatri tashrif buyurgan. Mana bu yerda sahnada O'zbekiston xalq artistlari Yoqub Ahmedov, Yodgor Sa'diy, hammani aytib o'tmayman. Bular sizlarni tabriklagani kelibdi Boysun bahori festivali bilan. Marhamat, Yoqub Ahmedov. Azizler, yurtumuzda daima bahar bulsun. İlahım, Boysun baharı festivali yukarı derecede olsun. Şu dargahta küyler küylensin, koşuklar yayılsın, rakslar çıkılsın. Sizlerge amel dileğimiz bayramlar yaş olsun. Özbekistan halk artisti, teatr direktörü Yodgor Sa'diyev. Assalomu alaykum azizler. Mana qaraylar, ulug' ayyom kunlarida uchrashib turibmiz. O'zbek Milliy akademik drama teatri mana 4 kundan beri Surxondaryo viloyatida o'zining ijodiy uchrashuvlarini, ma'naviy, ma'rifiy uchrashuvlarini o'tkazyapti. Biz juda xursandmiz bugun mana shu yerda sizlar bilan birgalikda hissa qo'shayotganimizdan. Ilohim ijodiylarga barakani bersin. Boysun bahori har doim mana shunaqangi tarovatli bo'lishini yaratgandan so'rab qolamiz. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Shunday qilib, mana birinchi marta xalqaro darajada xalqaro folklor Boysun bahori festivali ya Mehmonlar tashrif va duosini oldi. Xudo xolisa yaxshi o'tadi. Rahmat, ishni davom ettiramiz. Zurdan bo'ldik, assalomu alaykum. Bormayman.
Hmm.